o'simliklarning hayotiy shakllari o'zbekiston qizil kitobi tuban o'simlik bugungi kunda yer yuzida o'simliklarning ikki yuz ming turini tuban o'simliklar tashkil etadi tuban o'simliklarning suvda ham suvda nam joylarda va tuproqda yashaydigan katta guruhi o'tlar deyiladi suv o'tlar hujayrasi xlorofil bo'lishi bilan bakteriyalardan farq qiladi lekin ular tarkibida boshqa pigmentlar borligi tufayli rangi qo'ng'ir qizil va ko'k yashil bo'ladi xrolofil borligi uchun suotlar avtotrof o'simliklar hisoblanadi suvotlar tashqi ko'rincha juda xilma xil bo'ladi ular orasida mikroskop mayda bir hujayralar bilan bir qatorda bir necha o'n metrga yetadigan juda yirik vakillari ham bor koloniya bo'lib yashaydigan suotlar bir hujayralar orasida sivenadir ularning tanasi o'zaro bo'sh birikkan hujayralar to'dasidan iborat tuban o'simliklar kelib chiqishi jihatdan sodda tuzilgan organizmlar bo'lib ularning tanasi organlarga ajratilmagan va haqiqiy to'qimalar bo'lmaydi ularning tanasi qattana yoki tallom deb ataladi haqiqiy to'qimaga ega emas ayrim turlarda to'qimaga o'xshash tuzilmalar bo'lsa ham ularning haqiqiy hisoblanmaydi chunki yuksak o'simliklarniki singari meristamadan paydo bo'lmay hujayralarning shunchaki bo'linishidan hosil bo'ladi qatta nazar o'tkazuvchi naylar ham bo'lmaydi jinssiz ko'payishi sodda va jinsiy organlari bilan bir hujayradan iborat bo'ladi ayrim tuban o'simliklar vakillarida xlorofil bo'lmaganligi sababli ularda karbonat angidridni mustaqil o'zlashtira olmaydi natijada tayyor organik moddalar hisobiga oziqlanadi bular geterotrof deyiladi bu organizmlar ba'zi vakillar o'simlik va hayvon qoldiqlari ya'ni chirindilar hisobiga yashaydi oziqlanish usulining bu turiga kiradigan o'simliklar satrofit organizmlar deb yuridia yana ayrim eatirik o'simliklar va hayvonlar hisobiga yashaydi ular parazit organizmlar deyiladi tuban, Væ, aftotruf, azıqlani, da, tuban artıq, Şundan, artıq, şakiller, suv o'tlari va lishayniklar avtotrof yo'l bilan oziqlanadi hozirda tuban o'simliklarning ikki yuz mingdan ortiq turi aniqlangan shundan uch mingdan ortiq tur va shakllar o'zbekistonda tarqalgan yuksak o'simliklar u o'simliklar kelib chiqishi yuksak o'simliklar kelib chiqishi bo'yicha yashil suotlarning eng qadimgilardan hisoblanadi ularning kelib chiqishi va rivojlanishi ikki xil yo'nalishda işte. gametrofit va strofit nasl ustunligida bo'ladi ularning dastlabki ajdodlari tuban o'simliklar hisoblanadi ko'pchilik olimlar qadimgi yashil suvotlar ularni dastlabki ajdodlar deb hisoblashadi bunga sabab shuki qadimgi protezo protezo yashab so'ng yo'qolib ketgan yashil suvotlardan ikki xil xivchinli spermatozoidlar bo'lishi aniqlangan shuningdek ularda xlorofil xloroplastlar va boshqa pigmentlarning bo'lishidir ba'zi o'simliklar yuksak o'simliklarni qadimgi ajdodlari deb hozirgi bir muncha taraqqiy etgan qo'ng'ir suvotlarni ham keltirib o'tadi lekin uni tasdiqlovchi dalillar hozircha yetarli emas yuksak o'simliklar ochiq urug'li o'simliklar va yopiq urug'li o'simliklarga bo'linadi ochiq urug'li o'simliklar ochiq urug'lar paleozoy yerasida dastlabki yirik bargli paporodniklada paydo bo'lgan deb qaraladi bularda barglarning yirikligidan tashqari sodda vakillardan harakatchan spermatozoidlarning bo'lishi va ularni kelib chiqqanligini ko'rsatadi ular mezozoy erasida eng yuksak darajada taraqqiy etgan mezozoy erasi oxiri bo'r davridan boshlab juda ko'p ochiq urug'larning yirik bargli vakillari urug'li paparotnikbeneik ma'lum bir qismi yo'qolib ketgan shimoliy yarim sharda sovuqqa chidamli bargli vakillari va tropik mintaqalarda ba'zi yirik bargli vakillari saqlanib qolgan yirik hozirgi vaqtda xitoy hududida uchraydi hozirgi sakkiz yuzga yaqin turi birlashtiruvchi bu bo'limda bizgacha yetib kelgan vakillar deyarli ninaarli o'simliklar hisoblanadi ular sovuqqa chidamli bo'lib har ikkala yarim sharning shimoliy qismida keng tarqalgan sagovnik esa amerika afrika janubiy va sharqiy osiyoning tropik hududlarida tarqalgan ochiq urug'li o'simliklar hozirgi vaqtda ham tabiatning muhim bir qismi bo'lib ular bepoyon o'rmonzorlarni hosil qiladi ular qarag'ay qoraqarag'ay kara archalar hisoblanadi bu o'simliklar o'zlarining Özler, turli xususiyatlari xususiyatlari bilan muhim ahamiyatga ega yopiq urug'li o'simliklar yopiq urug'li o'simliklar o'simliklar o'zlarining tuzilishi va tarqalishi bo'yicha nafaqat o'simliklar öz, dunyosida balki butun organik olamda eng katta guruh hisoblanadi hozirgi vaqtda ularning ikki yuz ellik mingdan ortiq turi ma'lum besh yuz o'ttiz uchta oila o'n uch ming turkumni <türkümle> tashkil etadi bular shakli va hajmi bo'yicha eng yirik organizmlar hisoblanib ular orasida bir santimetrdan bir yuz ellik metr balandlikda ulkan daraxtlar mavjud gulli o'simliklar yoshi va kelib chiqishi bo'yicha eng yosh mezozoy erasini bo'r davridan boshlab rivojlangan o'simliklar hisoblanadi hozirda ular yer yuzi bo'ylab tarqalishi va tuzilishi bo'yicha eng murakkab va xilma xil moslashuvga ega bo'lgan o'simliklar hisoblanadi ular dunyoning hamma qitrlarida ekvatorning issiq tropik o'rmonlaridan tortib shimoliy arktika arktikaning muzliklarigacha tarqalgan ekolog nuqtai nazardan ham ular turli xil sharoitlarda şar o'sishga moslashgan issiq jarimada jazirama cho'ldan eng baland tog' cho'qqilarigacha chuchuk va sho'r suv havzalaridan boshlab ohakli gipsli toshli va boshqa jinsdan iborat bo'lgan joylarda tarqalgan gulli o'simliklarni bu daraja turlari turlar sonining ko'p bo'lishi shaklan xilma hul xilligi geografiya ekolog ekologik diapazonning kengligi ularning murakkab tuzilganligi va bir, bir qator o'ziga xos belgilarga ega ekanligini egaekani olb kelgano'simliklarnin <laughs> hayotiy shakllari yuz yer yuzida gulli o'simliklarning ikki yuz ellik mingdan ortiq turi cha ular yer uzi yer yuzining turli iqlim sharoitlariga yaxshiroq moslashgan va shu sababli keng tarqalgan ana shu o'simliklarni turli shakllarda uchratish mumkin masalan gulli o'simliklar daraxt buta chala buta hamda o't o'simliklar shular jumlasidan daraxt deganda poyasi yog'ochlangan yaxshi shakllangan asosiy tanaga ega bo'lgan ko'p yillik o'simlik shunla buta poyasi yog'ochlangan ammo asosiy tanaga ega bo'lmagan ko'p yillik o'simlikdir ular bir nechta poya chiqaradi chala buta deb poyasining ostki qismi yog'ishlangan yuqori qismi esa har yili kuyda qurib qoladigan ko'p yillik o'simlikka aytiladi o'zbekistonning qizil kitobi hozirgi kunda yer kuasida juda xavfli global o'zgarishlar yuz bermoqdaki butun diabetka o'simliklar va hayvonlar mikroorganizmlar dunyosiga va insoniyatga o'z ta'sirini o'tkazmoqda dunyoviy borliqqa tahdid solayotgan iqlim o'zgarishi ozon qatlamining yemirilishi bir barqaror rivojlanishning izdan chiqishi atrof muhit muhofazasiga yetarli darajada e'tiborning yo'qligiga yo'qligi kelajak hayotimiz uchun global muammo bo'lib qolmoqda bunday xavf muammoni chiqishi asrlar davomida tabiatga nisbatan va shafqatsizlarcha munosabatda bo'lib bundaykebalr davomidaga nistanoda olamda ekoog yomon holat yomonlashib borib o'z ta'sirini ko'rsatmoqda masalan yer kurrasini karbonat angri gazi miqdorining yiliga nol butun mingdan besh foiz ko'payishi shunga mos holda haroratning nol butun o'ndan besh gradusga ko'tarilishi natijasida barcha tirik mavjudotlarni hayotiga xavf solinmoqda yoki ularning ma'lum bir qismi yildan yilga noud bo'lmoq olamdagi muzklar erib ketishi buning natijasida dengiz va okeanlari suvi sahhi ko'tarilmoqda buning oqibatida turli mamlakatlarda suv su, to'fonlari yuz bermoqda bu olamdagi mavjud o'simliklar hayvonlar mikroorganizmlar turlar sonining kamayishi va batamom yo'qolib ketishiga olib kelmoqda tabiat tabiatdagi tabiiy jarayonlarga bilib bilmay aralashishi unga salbiy ta'sir ko'rsatdi jumladan shaharlarning bunyod etilishi urbanizatsiyaning yuksalishi yangi yerlarning o'zlashtirilishi turli zavod fabrikalarning qurilishi o'rmonlarning kesilishi kimyoviy mineral o'g'itlarning va zaharli ximikatlarni haddan tashqari me'yordan ko'p ish